Бүгінгі күнді Озқовқа таминаты бүтін дүния мамлекетлеріні жидді ойлентіретгені сіремаз. Ахалымыз агромахсулат білен толық таминленішін үшін юртбашымыз тәкітлегелердейк, жарі елді бір мавсумда 2-3 марта хасыл алышке ерішіш даркар. Bu rejani amalga oshirishda O'zbekiston yerlariga kirib kelganiga ko'p bo'lmagan, ammo shu qisqa vaqt ichida eksperimental dalalarda muvaffaqiyat bilan sinalib, hosildorlik past hududlarda ham mo'l hosil olinishiga sababchi bo'lgan bir innovatsion preparat borki, u bir deganda ko'pchilikning e'tiboriga tushdi. Hosildorlikka ijobiy natijaga erishish uchun ter to'kib mehnat qilishning o'zi yetarli emasligi ayon haqiqat. Chunki tuproq unumdorligini oshirishga, o'simlikning yaxshi o'sishi va mo'l hosil olishga sabab bo'luvchi haqiqiy samarali preparatlar dehqon, fermer va klasterlarning tayanchiga aylanib bormoqda desak mubolag'a bo'lmaydi. Qishloq xo'jaligi mahsulotlariga talab borgan sar yuksalib, davlatimiz chora-tadbirlar rejasining muhim bandiga aylangan bu masala respublikamizning ekin maydonlarida turli preparatlarning qo'llanilishiga va sinalishiga sabab bo'lmoqda. Taraqqiyot rivojlangan sari ekologiyaning zaharlanib borishi, bizni boqadigan tuproqni turli keraksiz vositalardan zarbalar yeyishi, o'ta zaharli vositalarning nafaqat tuproq va ekinlarda, balki biz sevib iste'mol qiladigan mevalar va hatto ba'zan sigir sutlarida ham mavjudligi kelajak avlodimizning taqdirini fojiaga aylantirish ehtimolini yaratmoqda. Va buning oldini olish, bartaraf etish, to'g'ri yo'lni tanlash dolzarb masalaga aylangan. Bu borada olib borilayotgan turli tajribalar va qo'llanilishlar tabiiyki o'z-o'zidan aynan biologik jihatdan tabiiy bo'lgan preparatlarga talabni kundan-kun oshirmoqda. Ana shunday vositalar orasida qisqa muddat ichida o'zining samarali natijasini berayotgan ekologik jihatdan toza bo'lgan innovatsion mahalliy preparat Fitovac hisoblanmoqda desak mubolag'a bo'lmaydi. Mutlaqo zararsiz va tabiiy bo'lgan bu immunostimulyatorning bir qator afzalliklari uni qishloq xo'jaligida qo'llaniluvchi vositalar orasida tezlik bilan yetakchiga aylantirishi shubhasiz. Olimlar va klasterlarning va mahalliy dehqon fermerlarning e'tirofiga sababchi bo'layotgan Fitovac asli qanday vosita? Fitovac preparati o'suv davrining oxirigacha o'simliklarning mavsumiy chidamliligini oshiradi. O'simlikka tez singib, uning tanasi bo'ylab faol tarzda yoyiluvchi mazkur preparat turli kasalliklar va zararkunandalarga qarshi himoya reaksiyalarini ishga tushiradi. Demak, ushbu tabiiy vositadan o'simliklar uchun fitovaksina sifatida foydalanish ham to'g'ri tanlovdir. Qator barcha vositalar orasida noqulay ob-havo sharoitlarida ham aynan fitovakning qo'llanilish sababi mazkur immunostimulyatorning reabilitatsiya xususiyatlari mavjudligi va o'simlikdagi fiziologik, biokimyoviy jarayonlarga ijobiy ta'sir ko'rsatishidadir. Fitovac hosilni yirik-yirik bo'lib tez pishib yetilishdan tashqari, ya'ni hosilning ustki ko'rinishini yaxshilashdan tashqari, uning tarkibidagi shakar, oqsil va vitaminlar miqdorini ham oshiradi. O'simlik unib chiqishi va rivojlanishini tezlashtirib, immunitetini oshirgani bois, zararkunandalar hujum qilgunga qadar hosil tez yetilib bo'ladi va bu bilan ekinning hasharotlar hujumi qurboniga aylanishdan to'liq saqlab qoladi. Fitovacning hosildorlikka ta'sirlarini misollarda ko'rsak, hosildorlik ko'rsatkichi gektariga 14 sentnergacha tushib ketgan Sirdaryo viloyati dalalarida Fitovac vositasi qo'llanilgandan so'ng har gektardan 35 sentnergacha hosil olish kerishilgan. Tuprog'i sho'r dalalarda har bir sentnerdan oldingiga qaraganda 21 sentnerga ko'proq hosil olinishini esa e'tiborga qaratishga loyiq holat deb hisoblaymiz. Fitovacning yana bir o'ziga xos jihati g'o'zaning wilt kasalligiga qarshi samarali vosita deya tan olingandadir. Ma'lumki, wilt ko'plab davlatlarda, ayniqsa monokultura asosidagi ekinlar hududlarida keng tarqalgan kasallik turi hisoblanadi. Mazkur xastalik yurtimizning Buxoro viloyati dalalarining katta maydonini egallaganda, Fitovac bilan ishlov berilishi wiltning negativ ta'sirini minimallashtirib, hosilni saqlab qolishga imkon bergan. Xususan, Xorazmning quruq va suvsiz yerlardan tashkil topgan Xozaras tumanlaridagi dalalarda ekinlarni qurg'oqchilikdan nobud bo'lishini oldini olib, yaxshi hosil olinishini ta'minlagan va bu bilan immunostimulyator quruq va qaqshagan yerlarda ham o'z samarasini bera olishini isbotlagan. Sho'r bosib yotgan dambani oldidagi yer edi. Umrimda endi birinchi yil bug'doy ekishim. Ekkanimda 5 sentner ham ololmaysan, bekor. Yo, bu barglarni bari Fitovacdan qasam, unaqa barg mi? Dorqon. Мен мындага галла көрмөгөнмүн умман. Бу галла эмес, камыш боёптуку бу. Фитовак сепиапсыздарбы дарылардан? Факат фитовак менен иштебиз, оке. Хосилни берсин, болду, болду, болду. Эткеңиз келсе, оке. Дефолиция кылынатканда 200 грамм ауроге 50 грамм фитовак берганбыз. Азыр санап көрөбүз. 1 2 3 4 5 5 46 48 49 50 та.
Yana ahamiyat beringlarki, umuman issiqdan shona to'kilish, gul to'kilish, ko'sak to'kilishlar kuzatilmayapti. 6 kunning ichida hosildorlik qanaqa darajadaligini 2 barobar oshganligini mana o'zingiz guvoh bo'lasiz. Mana bitta bo'lib ko'rsanglar ko'ring, mana 1 2 3 4 5 mana 6. Tepada 6, mana 7 uje mana ko'sak ko'rsatgan. 7, mana bu ham. Mana men bitta ham shu ahvol. Aytish kerakki, Fitovac faqatgina g'o'zaga ishlov berishga mo'ljallanmagan. Bu universal immunostimulyator, bug'doy, guruch, loviya kabi bir qator ekinlar, buta va dekorativ o'simliklar, mevali daraxtlar, uzum, karam, makka jo'xori, bodring, pomidor, kartoshka va boshqa sabzavotlar upoliz ekinlariga sepilganda, kutilgandan-da yaxshi natija olinib, hosildorlik oshishiga erishilgan. Yanada yaxshi samara uchun vosita pestiditlar bilan kombinatsiyada ham ishlatilishi mumkin. Bunda pestiditlarning ta'sir etish muddati uzayib, zarar kunandalarga ta'siri kuchayadi. Lekin asosiysi ekinga foydali bo'lgan hasharotlarga ziyoni tegmaydi, balki tuproqni ham oziqlantirib, zaharlanishdan himoya qiladi. Fitovacning mineral o'g'itlar bilan qo'shib qo'llanilishi esa bu o'g'itlarning o'simlikka yanayam singishini yaxshilaydi. Ya'ni Fitovac o'simlikning immunitetini baland qila olgani bois ekinlarning ishtahasi ochiladi va o'g'itlarning ekinlar tomonidan hazm qilinishi juda yengil kechadi va bu o'simlikning o'sish tezligini keskin oshishiga sabab bo'ladi. Fitovacning ekinlar immunitetini ko'tarib berishining yana bir nozik joyi o'simlikning turli kasalliklarga bardoshli bo'lishini, ekinlarning o'zida antivirus hosil qilib, o'zini o'zi himoya qila olishini ta'minlaydi. Mahsulotning toksik emasligi, ya'ni ekinlar, yer va tuproq hamda tabiatning, insonning ekologiyasiga mutlaqo ziyoni yo'qligi va samaradorligi isbotlangani hamda kafolatlangani bois Fitovacni nafaqat O'zbekiston, balki SNG mamlakatlarining qishloq xo'jaliklarida qo'llash uchun iqtisodiy jihatdan ham manfaatli preparat deb ishonch bilan tavsiya qila olamiz.